2009-yil. Metan bor. Motorni qachon ochdingiz buni? Aytib berasizmi buni? 2009. Yo'q, motorni qachon ochdingiz? Remont Remont bo'ldi, 200 ming пробег deydi. Udar nechik? O, bu 199 999. 299. O'zi halolmi shuni? Пробег? Hammasi 9 ko'rsatib turibdi-da. Udar yo'q axang? Yaqinda qo'ydim, 5 yil. Yaqinda qo'ydim. Bu da 28. 28 millionmi? 28 kelishamiz deb turibdilar. Udar yo'q. Краска сплошной urilgan hang. Краска. Emas, Zangda ishlanganmi? Kapotning yuzunda bor, rostagan. Ular yo'q deyman. Qancha beramiz buni? 23 bitadi hang shunda. Bitar 25. Bitar 25. Va договор ne? Договор ammo veradi kelaversin. Ketaverami договор? Necha so'm bersin? 10 million bilan bitar. Nomeringizni ayting. 90'lık 90'lık 90 090 07 07 01.